Agar ilm ko'tarilsa, qiyomat bo'ladi. Tugaydi, dunyo tugaydi. O'shuning uchun hadisda kelgan, Ibn Mas'ud roziyallohu anhu ham ta'kidlaganlar. Qiyomatdan oldin Qur'on ko'tariladi. Odamlarning qalbidan ham ko'tariladi, mushaflarning sahifasidan ham ko'tariladi. O'qiyman desangiz, eshitda hech narsa qolmagan bo'ladi. Yo'q, alhamdu ham yo'q. O'rganaman desangiz, sahifada ham o'chib ketgan bo'ladi. Ilm ko'tarilishi bu qiyomat degani. Borliqda baliq yashashi uchun ham, chumol yashashi uchun ham dunyoda ilm bo'lish kerak. Muhtaram azizlar, bu dunyoni gultojisi inson. Inson bor uchun bu dunyo bor. Inson bo'lmasa bu dunyoni yo'q, foydasi yo'q, bo'lmaydi bu dunyo. Insonlarning hayoti esa iymon ahli hisobiga barhayot. Iymon ahli tugaganda qiyomat bo'ladi. Iymon va ilm dunyoni ushlab turadi. O'shuning uchun borliq, ey Parvardigor, shularni salomat qilgin, biz mana shu yashab turamiz. Ana o'shuning uchun butun borliq ularga jo'r bo'lib haqqa duo qiladi. Siz ilmga qadam bosganingizda o'ylamang, meni nima dahlim bor, shuncha odam ilmga harakat qilyapti, shuncha odam ha olim bo'lib yotibdi, men o'qimasam ham dunyo turaveradi. Yo'q, siz o'sha qal'aning bitta g'ishti bo'lasiz. Ilmga qadam bosib, ilmga o'zingizni bag'ishladingizmi, dunyoni tutib turadigan qal'aning, halqaning bittasi siz bo'lasiz. Baxt, saodatga yetadi shu o'zi. Ana tahsil, muhtaram azizlar, islom ilmni mana shuncha qadrlaydi.